Nexia 2 qabul qilib oldi. Kecham bo'ldilar. Kunlar issiq edi, salqin edi endi. Ishlab turibmiz, Xudoga shukur. Nexia 2 o'tda qovog'ini almashtirganmiz. Mana. Ichari ham shu yetib berib. Ovoz saltanat. Yani katalizatorda ham ayb bor ekan, boltari uzilib ketgan ekan, boshqa boltini qo'yib, прокладка sini yangilab, endi o'tni часть ini ko'rsataman. O'tni часть i ham mana tayyor bo'lgan. Umuman tema, xudo xohlasa, qalindan qilib, шум yo'q. Kimgadir xizmatga kerak bo'lsa, behijolat maslahat ham beraveramiz, tayyorlab ham beraveramiz, chiqazib ham beramiz доставка dan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.